Jizzaxdagi bog'chada bolalarni oyoq kiyim bilan urgan tarbiyachiga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Unga nisbatan jinoyat kodeksining 110-moddasi qiynash, 2-qismi A va V bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bu bandlarda maksimal 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi berilishi nazarda tutilgan. Avvalroq Jizzax viloyati G'allarol tumanida joylashgan 16-bog'chada tarbiyachi bolalarni oyoq kiyimi bilan urgani va u bilan mehnat shartnomasi bekor qilingani haqida xabar bergan edik. Bolalar ombudsmanining xabar qilishicha, tarbiyachiga nisbatan jinoyat kodeksining 110-moddasida qiynash 2-qismi A va V bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoiy javobgarlikka tortilgani uchun biz kanalimiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz, chunki shunchaki mehnat shartnomasini bekor qilgan holatda bunday voqealarga yakun yasay olmaymiz. Chunki O'zbekistondagi bog'chalarda tarbiyachilarning bolalarga kuch ishlatishi va qiynashi tez-tez uchrab turadi. Avvalroq Chirchiqda bog'cha tarbiyachisi bolani urib, hojatxonaga qamab qo'ygandi. Boshqa bir tarbiyachi esa bola bilan qo'pol munosabatda bo'lib, uni qo'lini ko'kartirgan. Boshqa bir tarbiyachi esa bolani urib, haqoratlagan. Xorazmda esa eng achinarlisi bolalarning yuziga urgan va ularning qo'llariga igna sanchib chiqqan.